Nimaga sizlaringiz birikdan nohisoblar illat tashab ketgan prokuraturaga poraxo'rlik illatini. Uni tomir bilan uzishga harakat qilyapmiz, lekin og'ir bo'layapti. O'zbek millatini ertangi dunyo qarashini o'zgartirish, xalqimizni ishontirish, inontirish bu oson emas. Bu butun jamiyatimizdagi hamma tabaqalarga, hamma sohalar bilan xalqimiz xulosa qiladi. Qog'oz keladi, hamma narsa zo'r, oliy, adolatli. Bu misollar qayerdan kelyapti? Qabul qilgan qarorlaringni qabul qilishdan oldin o'zlaringni unvoniga qo'yib, qanday bo'lar ekan, adolatlimi yo'qmi? Mana shundan xulosa qilishlaring mumkinmi yo'qmi? Men O'zbekistonni yutuqlarini ham bilaman, kamchiliklarini ham juda yaxshi bilaman. Agar bu kamchiliklarni o'zimiz hal qilmasak, bizni chetdan kelib hech kim hech qachon qilib bermaydi, shuni bilinglar. Uni biz qilishimiz kerak. Sizlar qilishlaring kerak. Biz ertaga jamiyatni kimga qoldiramiz? Farzandlarimizga. Bu farzandlarimiz baxtli bo'lish uchun biz jamiyat qurishimiz kerak. Men hayron qolaman shu 5 oy bo'ldi qo'yganimizga, 1 yil bo'lgan qo'yganimizga prezident qo'l qo'yadi, sudga 3 oydan keyin yurishi o'zgaradi, turishi o'zgaradi, qip qizil paraxo'r bo'ladi, qora bilan qo'lmaydim. Yo'q, u mumkin emas, sud unday qilmaydi. Yo'q, mana dalil, mana gap, mana ushlov. Hech kim sizlarga bu gaplarni aytmaydi. Hamma biladi-yu, lekin bilmaslikka oladi. Ko'radi-yu, ko'rmaslikka oladi. Bu tomoshabin. Bu siyosatimizga xiyonat. Bu illat odamlarni roziligiga olib kelmaydi, hech qachon. Noroziligiga olib keladi. Kechirasiz, sud xolagan narsasini qilib, u zaman o'tib bo'ldi. Mana bizda selektorda butun xalqimiz eshityapti, hamma viloyatlar. Ana shuni sizlarni bo'ynilaringizga, mana shu bir oy muddat bosh prokurorimiz bilan siz taklif berishlaringiz kerak. Afsuski, hozirgi vaqtda bu boradagi ahvol tubdan ijobiy tomonga o'zgargani yo'q. 50 nafar sudya jinoiy javobgarlikka tortildi. Joriy yilning o'tgan 6 oy davomida 7 ta sudya jinoyatga qo'l urdi. Misol uchun, Andijon viloyati Xo'jalik sudi raisining o'rinbosari Abdullayev fuqaro Nuraliyevdan 150 ming AQSh dollari olayotgan paytda qo'lga olindi. Nimaga andijonliklarni? Hamman eldi yig'ib, butun jamoatchilikni yig'ib, bu illat bizda Andijonda bo'lmaydi endi. Bu noinsof ekan bu, deb aytmaysizlar. Nimaga? Nimaga desangiz, bu o'zimiz bularga juda katta imkon berdik. Bu xuddiki bular o'zicha davlat. Davlat bo'lsa adolat qani? Ma'naviy va axloq degan nima degani? Sudya vatanni sevish kerak, xalqni sevish kerak. Yuksak ma'naviy axloqi saviyaga ega bo'lish kerak. Adolat va ma'naviyat mana shuni bilinglar, o'zaro chambarchas bog'liq. Ma'naviyat bo'lmagan joyda hech qachon adolat bo'lmaydi. O 2000